Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, oshxona sanasi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan birgalikda bugun uy sharoitida lavash tayyorlaymiz. Darvoqa kanalimizda o'yin ketyapti qisqa muddatga va iPhone 8 Plus'ni yutib olishni qo'ldan boy bermaysiz degan umiddaman. Bizga lavash uchun kerakli masalliqlar 3 stakan un, tuz va iliq suv. Unlarimizni va iliq suvimizga tuzimizni qo'shgan holda hammasini birgalikda aralashtirib olamiz. Shu tarzda davom etgan holda endi zo'lachalarga bo'lib olamiz. Lavashimiz xamirlari dam olguncha uni ichiga solinadigan masalliqlarni tayyorlab olamiz. Buning uchun esa 2 bodring kerak bo'ladi va xuddi shu tarzda samoncha shaklida to'g'rab olamiz. Pomidorni ham va tovuq go'shtini ham xuddi shu tarzda uzun-uzun qilib samoncha shaklida to'g'rab olamiz. Xuddi pomidor va bodringdek somoncha shaklida to'g'rab olamiz va qovurib chiroyli qilib qizartirib olamiz. O'yinimiz g'olibi bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'lib boshqalar bilan ham bo'lishing. Somoncha shaklida to'g'rilgan tovuqimizga ziravorlarni sovurib marinad va yaxshilab qizartirib qovurib olamiz. Ana endi navbat chiroyli bo'lib dam olgan xamirlarimizga ham yetib keldi. Bularning hammasini chiroyli yuqa qilib yoyib, tovaga xuddi shunday qilib ustma-ust qo'yib, bir-biriga issiq o'tgach, ikkalasini almashtirib, choyini yana ustiga xuddi shu tarzda xamir qo'yib, ketma-ketlikda davom ettiramiz va ko'rganingizdek doim aylantirib turmasangiz bir tomoni faqat kuyib ketishi mumkin. O'zingiz xohlagan tarzda boshqacha usul bo'lsa bemalol qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Lavashimiz xamirlari issiqda ko'p qolib ketmasin, bo'lmasam yopishga qiyin bo'ladi. Bu arada sousimiz chesnok, mayonez va kefirdan bo'ldi. Xohlasangiz boya aytib o'tganimdek qovurilgan go'shtimizni yog'ini ishlatsangiz bo'ladi bu sousni o'rniga. Xuddi shu tarzda qilib o'raymiz. Ta'kidlab o'tganimdek, issiqda tovada ko'p qolib ketsa xamirlarimiz xuddi shunday yumshoq bo'lib o'ralmasligi mumkin. Shuning uchun bunga ham ahamiyat berasiz degan umiddaman. Xuddi shunday pufakchalar hosil bo'lgandan so'ng almashtirib hammasini vaqtida olasiz degan umiddaman. Hammasi ko'rsatilib o'tilgandek qilinsa albatta bexato chiroyli bo'lib chiqadi. Yog'imizni, go'shtimizni, pomidor, bodring va ko'katlarimizni ketma-ketlikda qo'yib, chiroyli qilib o'rab olamiz. Xohlasangiz xuddi shunday qilib yog'dan yoki bo'lmasam boya ko'rsatib o'tilgan chesnoklik sousimizni xuddi shunday qilib qo'yib o'rab olib qilishingiz mumkin. Bu albatta sizni xohishingizga ko'ra. Lavashlarimizni hammasini tovaga qo'yib, har tomonini chiroyli qilib qizartirib olamiz. Hamma tomonlari chiroyli bo'lib qizarib chiqqan lavashlarimizni ana endi bemalol iste'mol qilishimiz mumkin. Hammangizga yoqimli ishtaha. Kanalimiz
kanalimizga obuna bo'lishni, like bosishni, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni va albatta o'yinimizga ishtirok etishni unutmang. O'yinimizda iPhone 8 Plus yutish imkoniyatiga ega bo'lasiz yoki bo'lmasam, shuning miqdoriga teng bo'lgan $600 qo'lga kiritishingiz mumkin. Buning uchun 1000 ziyod bo'lgan do'stlaringiz bilan ulashing va ular ham obuna bo'lishadi. Obuna bo'lishganlaridan so'ng esa sizning ismingizni kommentariyada qoldirishadi. Shu orqali biz bilamiz kimga sovg'a tegishli bo'lishini va albatta o'yinimiz haqqoniy bo'lishi uchun hammasi tekshiruvdan o'tadi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring, biz bilan birga qoling.